Assalomu alaykum hurmatli video dars qatnashchilari. Bugun sizlar bilan navbatdagi darsimizni boshlaymiz. Demak, bugun SolidWorks dasturida exercises 62-mashqini demak chizishni o'rganamiz. Demak, chizma ekraningizda keltirilgan, o'lchamlar ham keltirilgan va mana shu chizmani SolidWorks dasturida qanday chizish kerak ekanligini ko'rsatib o'tib ketaman. Ketdik. SolidWorks dasturi, New Document, detal va OK tugmachalarini bosaman va birinchi o'rinda mana bu pastki qismda aylana shakl keltirilyapti va mana shu aylana shakldan demak chizishni boshlaymiz. Demak, bu aylana shaklimizning diametri 70 ga teng, balandligi esa 60 masofada va mana bu yerda qirqim holati keltirilgan, ya'ni radiusi demak diametri to'g'riroq 40 ga teng bo'lgan holat, balandligi 6 ga teng va keyingisi diametri 6 va balandligi 10 ga teng bo'lgan holatda. Demak, birinchi o'rinda biz 70 ga 60 qismni chizib olamiz. Demak, verxni tekstingni tanlayman, perpendikularni va bunda eskiz bo'limi va bunda ixtiyoriy ravishda bitta aylana chizib olamiz. Bu aylanamizning diametri demak 70 ga teng. Demak, olishimiz mumkin 70 masofa va OK tugmachasi izometr holatga qaytaman. Izometr holatga qaytgan holda demak vyagnuty funksiyasi orqali biz buni 60 masofada demak yuqoriga ko'tarib olamiz. OK tugmachasini bosaman. Bizda demak mana bu shakl hosil bo'ladi. Demak, chekkalarini demak mana bu yerda radiusi 2 ga teng bo'lgan skrugleniya holati mavjud. Demak, buni hosil qilish uchun mana buni 2 ga teng bo'lgan radiusga aylantirib olaman va qirralarini shu shaklda belgilab olamiz. Mana bu qirra va mana bu qirralarni demak belgilab oladigan bo'lsak, bizda skrugleniya holatini hosil qilib beradi. Va OK tugmachasini bosaman, bizda demak mana bu shakl. Va bunda speredi tekstigini yoki sprava tekstigini tanlayman, perpendikularni va bunda eskiz bo'limi deymiz va yordamchi chiziq o'tkazib olamiz bu yerda. Va olishimiz mumkin bu yerda mana bu qismlarni chizib olishimiz mumkin. Buning uchun demak mana bu yerda to'rtburchak shakl hosil qilib olishim kerak bo'ladi. Bu to'rtburchak shaklimizning mana bu shaklda chizib olamiz va balandligi 6 ga teng, diametr 40 deb olamiz. Mana bu chiziq va markaziy chiziqqa nisbatan joylashuvini oladigan bo'lsak, bu mana bu 40 masofada OK tugmachasi va olishimiz mumkin mana buning balandligini 6 ga teng deb. OK deymiz. Yana bitta demak to'rtburchak shakl hosil qilib olamiz bu yerda. Mana bu shakl va bu shaklimizning o'lchamlari umumiysi 10 ga teng, diametri 6 ga teng. Demak, mana bundan mana bungacha bo'lgan masofamiz bizda 10 ga teng. OK va diametri 6 ga teng deyapti. Mana bu va mana bu markaziy chizig'imizni joylashuvi 6 ga teng deb olamiz va OK tugmachasi va keraksiz qismlarni demak qirqib tashlayman bu yerda. Bizga demak keraksiz qism mana bu qism hisoblanadi. OK tugmachasi va izometr holatga qaytaman. Demak, izometr holatga qaytgan holda mana bu yerda povernuti ya'ni qirqim aylana shaklda qirqim olish funksiyasi bu yerda keltirilyapti va biz olishimiz mumkin mana bu yerdagi kontur qismga mana bu va mana bu mana shu qismni. Demak, OK tugmachasi va bizda aylana shaklda qirqim hosil qilinadi. Mana pastini ko'rishimiz mumkin. Bizda mana shu shakl demak hosil bo'ldi. Izometr holat to'g'rilayman va yuqori qismga qaytamiz endi. Yuqori qismida e'tibor berayotgan bo'lsangiz, 25 masofada demak kesishma mavjud. Mana shu kesishmada demak radiusi 15 ga teng bo'lgan aylana keltirilgan. Demak, buning qanchadir qismi keltirilyapti. Biz olishimiz mumkin mana bu shaklda chizmaga qaraymiz. Demak, bu yerda biz tanlagan tekislik bo'yicha ketyapti. Demak, perpendikularni va bunda eskiz bo'limini tanlayman va yordamchi chiziqlarni chizib olamiz bu yerda. Mana bu yordamchi chizig'imiz va unga perpendikular ravishda kesib o'tayotgan yordamchi chizig'imiz. Demak, bu kesishmamiz
Mana bu chiziqqa nisbatan hisoblaganimizda 25 masofada joylashgan. Va OK tugmachasi va aylana shakl keltirilyapti bu yerda. Va buning joylashuvi mana bu yerda ko'rishimiz mumkin, kesishmada hosil bo'lyapti. Va buning radiusi 15 ga teng bo'lyapti. Demak, 40 qilib olaman. 40 qilishimiz shart emas. Radiusi 15 ga teng, diametri 30 ga teng bo'lgan holat hosil bo'ladi. OK. Va biz olishimiz mumkin mana bu yerdan ixtiyoriy ravishda mana bunga совпадение holatida. Va demak, mana bu yerda kesishma hosil bo'lyapti. Mana bular 15 gradus burchak ostida demak, chiziq tortib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, mana bundan ixtiyoriy ravishda bitta chiziq tortib olaman. Yordamchi chiziq tortib olaman, to'g'rirog'i mana bu shaklda. Va buning gradus o'lchovi mana bunga nisbatan joylashuvi, demak 15 ga teng deb olamiz. OK. Va keraksiz qismni qirqib tashlayman. Mana bu qism bizga kerak emas. OK tugmachasini bosaman va biz olishimiz mumkin bu yerda radiusi 5 ga teng bo'lgan qiyalikni. Skrugleniya holati mana bu 5 ga teng va biz olishimiz mumkin mana bu nuqtani mana bu shaklda va OK deymiz. Bizda mana bu shaklda demak skrugleniya holati hosil bo'ladi. Demak, OK dedik. Bizda mana bu holat demak hosil bo'ldi mana. Va asos qismida aylana keltirilyapti bu yerda. Aylana demak diametri 8 ga teng bo'lgan holat deymiz. Izometrik holatga qaytaman va bizda mana bu tekstlikka biz eskiz bo'limi orqali demak aylana hosil qilib olishimiz mumkin. Aylanamiz diametri demak 8 ga teng bo'lgan holat deb olamiz. OK deyman. Va izometrik holatga qaytaman. Mana bu chiziqlarimizni demak совпадение deyishimiz kerak. OK. OK. Va izometrik holatga qaytishimiz kerak. Shu yerda va trayektoriya deymiz. Bizda mana bu aylanamiz va mana bu trayektoriyamiz mana hosil bo'ldi. OK tugmachasi va bizda mana bu shakl hosil bo'ladi. Izometrik holatga qaytaman va bizda mana bu shakl. Demak, mana bu ilgagimizning tag qismi radiusi 2 ga teng bo'lgan skrugleniya holatida biz yana demak bu qismni tanlaymiz va 2 mana bu yerni demak tanlab olaman. Mana bu aylana qismini tanlab olaman va buning radiusi 2 ga teng bo'lgan skrugleniya holatda OK tugmachasi va bizda mana bu shakl hosil bo'lyapti. Demak, bugungi chizmamiz mana shundan iborat edi. Agar sizga videomiz yoqqan bo'lsa, like bosishingiz mumkin. Birinchi bo'lib tomosha qilayotgan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling. Keyingi videolarimizni birinchilardan bo'lib tomosha qilishni xohlasangiz, demak, qo'ng'iroqchani bosishingizga to'g'ri keladi. Va tushunmagan joylaringiz bo'lsa, kommentariyada yozishingiz mumkin. Bundan tashqari boshqa ijtimoiy tarmoqlar orqali ham bizga murojaat qilishingiz mumkin. U tarmoqlarimiz adresi demak videomiz ostida keltirilgan. Va e'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.